Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli Bozor TV kanali obunachilari. Sizlarga bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan obyektimiz Yunusobod tumani, Malika bozorining ro'parasidagi mahallada, Usti Shirin mahallasida joylashgan, yangi qurilgan, patkuluch Euro 2 qavatli, 3 ta ruindan tashkil topgan 5 ta xonali obyektimizni sizlarga bugun reklama qilib beramiz. Albatta videomizni oxirigacha ko'ringlar. Juda chiroyli remontdan chiqarilgan, albatta hamma xonalar sizlarga yoqadi. 2-chi qavatda juda katta bir mehmonxonasi qilingan. Bunda kichik bir sutuli, ya'ni 1.7 sutuga qurilgan uchastkada katta mehmonxona kamdan kam holatda uchraydi. Bu yo darvozaxonamiz ikkita mashina bemalol sig'adi. Burch chatkadan chiqarib qo'yilgan darvozaxona. Ko'cha tomonidan fasadining ko'rinishi ham juda chiroyli chiqarilgan, lekin ularni ko'rsatishga azgina ma'lum bir sabablarga ko'ra ko'rsata olmaymiz. Bu yo tomoni naves qilingan, yomg'irdan himoya qilish uchun. Bu yo tomonda mana podvalga tushib ketsa bo'ladi. Podvalimizda ham 2-3 ta xonalarimiz bor. Kattagina turuv podval qilingan. Ve podvalimizga binonun ichkarisidan ham kirsak bo'ladi. Hurmatli mijozlar, ko'p vaqtingizni olmagan holatda binomizni ko'rsatib beramiz. Remontlar albatta, proyektlar albatta sizlarga yoqadi. Albatta fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar ve like bosishni unutmanglar. Uy Bozor TV boshladi. Mana hurmatli mijozlar, bismillahirrohmanirrohimda binomizga kirganimizda kattagina koridorimiz, bu yoqda mana koridorga lyustralar qo'yib qo'yilgan, bu yoqda mozaikning oynalarimiz chiroyli qilib terib qo'yilgan ekan, o'zingizlar baho beringlar. Bu yozinalar orqali qavatlarimizga chiqiladi. Bu yoqda bitta mehmonxonamiz mavjud, kichikgina lekin katta mehmonxona ikkinchi etajda joylashgan. Bu yoqda oshxonamiz joylashgan. Bu yoq eshiklarimiz orqali kirib keldik. Bu yoqda umumiy sanuzelimiz va mana bu otaxona xonalarimiz uchun bitta yotoqxonamiz o'zining ichida sanuzeli bor. Mana bu yoqda remontlari, patologlari qo'yilgan asishini va aboylariga o'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar. Qanaqa chiqibdi? Juda chiroyli chiqibdi deb o'ylayman mana. Mana bu yoqda o'zining ichida sanuzeli bor. Barcha sharoitlari, unitaz rakinalari, hamma sharoitlar qilib qo'yilgan, yuvinish ham sharoiti bor va fortichka qilingan, orqa hovliga qaragan fortichkasi bor. Bu yoq tomonda mana orqa hovlisi, tabiiy yorug'lik bilan yoritilish uchun va toza havo aylanishi uchun orqa hovli qilingan, kichikgina bir orqa hovli bo'lsa ham, lekin 1.7 sotu maydonda bunday uchastkani qurish proyektori, lekin maladets boplashibdi lekin. Bu yoqda mana televizor uchun kommunikatsiyalarimiz, bu yoq hamma kommunikatsiyalar tashlab ketilgan. Demak, endi bu yoqda sizga oshxona bilan bitta mehmonxona ko'rsatamiz. 2-chi qavatimizda 3 ta xonamiz bor. Aytib o'tilganimdek, katta mehmonxonasi joylashgan. Mehmonxona bu oshxonamiz hisoblanadi. Nima deyapti oshxonamiz? Patologiya qanday chiqdi aytsizlar? Hozirdagi urf remontdan foydalanishgan, pol to'liq kafeldan chiqarilgan, fartuk kafellar qo'yilgan, oshxonaga belgi qo'ysanglar bo'ldi. Barcha kommunikatsiyalar, razvedkalar hammasi o'tgan. Bu yoq ko'chaga qaragan oynasi mavjud, radiator va tepli pollar asosida isitiladi. Ikkita tomonga qaragan oynasi bor. Bu yoq hovliga qaragan oynasi ham va ko'chaga qaragan oynasi ham mavjud. Aytib o'tganimdek, ko'chani ololmadik, lekin olganimizda juda chiroyli fasadi bor edi va ko'cha tomonda ham bitta mashina qo'yishga bemalol burchakka qilib qo'yilgan va ko'chasi ham juda keng, ko'cha asfaltdan chiqarilgan. Bu yoq yog'ochini ko'rib baho beringlar, chiroyli. Yog'ochdan foydalangan holatda zinalar qilingan, podvalimizga bu yoqdan tushiladi va aytib o'tilgandek, hovlidan ham podvalimizga tushish qilingan. Bu yoqda birinchi qavatimiz uchun mehmonxonamiz, hurmatli mijozlar. Mana kattagina mehmonxona, ko'chaga qaragan oynasi mavjud, radiatorlar asosida isitiladi, tanlangan aboylarga va lyustralarga baho beringlar, mos tushyaptimi, qani? O'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Aytib o'tilgandek, kimdir uyqumoqchi bo'lsa, lekin ko'pchilik viloyatdan ham bizni tomosha qilishadi. Aytishlari mumkin, 1.7 sotuvda ham uy bo'lishi mumkinmi degan savollarni berishlari mumkin, lekin mana mumkin azizlar, mana proyektni qaranglar, juda chiroyli. Bitta oila ota-onasi bilan, bola-chaqasi bilan ayollar bilan bemalol yashasa bo'ladigan sharoitda. 2-chi qavatimizga chiqqanimizda, hurmatli mijozlar, mana bu zinalarimiz orqali chiqib kelyapmiz va bu yerda ko'rayotganingiz uzun bir hozir urtdagi chiroyli bir lyustramiz. Buni ham narxi normalli tursa kerak endi. Bu yerda mana koridorimiz, 2-chi qavatda joylashgan koridor. Bu yerda aytib o'tilgandek katta bir mehmonxona hozir ko'rsataman. Bu yerda mana umumiy sanuzelimiz 2-chi qavatimiz uchun. Bu yerda bitta kattalar uchun yotoqxona qilib bersak bo'ladi. Ko'cha tomonga qaragan oynasi mavjud. Bu yo ozgina chiqqan, qaraksanglar bu fasadni chiroyli qilish uchun, eksterierni oshirish uchun paprektub qilingan narsa. Radiator va lyustralarimiz bu yoqda vitishkalarimizgacha qilingan, hurmatli mijozlar. Ko'p xonalarda mana shu proyektda buzilishlar hosil bo'ladi, lekin mana bu tepli polimizning yoqib o'chirish moslamalari bu yoqdan qanaqa yetib beryapti aytsizlar? Lyustramiz. Demak,
Ko'p sizlarni kuttirmayman, mehmonxonani ko'rsataman. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Albatta bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Mana mehmonxonamiz azizlar. Kattagina mehmonxona. Ko'chaga qaragan ikkita oynasi bor. Radiatorlar asosida isitiladi. Tanlangan aboy va lyustralarni uyg'unligini o'zingizlar baho beringlar. Qanday chiqibdi? Albatta menga yoqdi. Razmerini aytib o'taman, hurmatli mijozlar. Razmeri kamida 7-8 metr chiqadi bu yoqqa ham, bu yoqqa ham. Kvadrat shaklidagi kattagina mehmonxona. Qoyil bir yut suvtida shunaqa kattagina mehmonxonali, 5 ta xonali, 3 ta uyindan tashkil topgan mana shunday uchastkalar qurilmoqda azizlar. Narxini aytib o'taman, hurmatli mijozlar, 210 ming so'ralyapti. Albatta kelishtirib o'tib beradigan joylari bor. Jami 5 ta xona. Birinchi qavatda ham 2 ta sanozel, ikkinchi qavatda ham 2 ta sanozel bo'ldi. Ya'ni jami 4 ta sanozelimiz. Bu yerdagi umumiy sanozelimiz, ikkinchi qavatimiz uchun umumiy sanozel qilingan. Rakvinalari, unitazlari, barcha sharoitlari bor. Bu yerdagi ikkinchi qavatimiz uchun yotoqxona qilingan. Oyna ozgina kichkina bo'ldi, lekin menimcha yetadi. Bu yerda mana o'zining ichida sanozeli bor. Bitta havo aylantirish qanaqasini ochib ko'ramiz. Televizor uchun barcha rozetkalar tashlab ketilgan. Lyustralarga baho beramiz. Hurmatli do'stlar, sizlar bilan endi podval qismimizni ko'rsatib beraman. Ikkinchi qavatimizda aytib o'tilgandek katta mehmonxona, ikkita qo'shimcha xonamiz. Xolasanglar o'zingizning ehtiyojiga moslashib foydalansanglar bo'ladi va ikkita sanozelimiz bo'ldi. Keling azizlar, sizlar bilan Uy Bozor TV kanali podval qismimizga tushib sizlarga ko'rsatib beramiz. Kim qanaqa uy qidirayotgan bo'lsa, kim qanaqa uy xohlayotgan bo'lsa, albatta bizni Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kuniga 4 ta 5 ta uylarimizni qo'yib boramiz. Albatta sizlarga yoqadiganlari ham chiqadi, chunki arzon uchastkalar ham bo'lishi mumkin. 40 ming, 50 mingdan tortib 200 ming, 300 ming, milliongacha uylarimiz qo'yib boriladi, hurmatli do'stlar. Albatta Uy Bozor TV deb yozsanglar bo'ldi Telegramga yoki opisaniyada ssilkasini qoldiraman. Bemalol kirib obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolardik. Podval qismimizga tushdik. Kattagina podval qilingan. Mana bu eshigimiz orqali hovlidan zina orqali tushib kelinadi. Mana bu yerdan bitta ko'rsataman. Zina orqali tushib kelinadi. Bu yerdagi podvalga e'tiboringizni qaratinglar. Juda kattagina podval. Endi o'zingizlarning ehtiyojlariga mos ravishda aytib o'tilgandek, xolasanglar trenajyorni zal, xolasanglar o'zingizlarni aytib o'tilgandek, namozxonami masalan, qilsanglar bo'ladi. Bu yerda uyimizning isitish sistemasi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana motorchiklari, jami 6 ta motorchik qo'yilgan. Bu yerda kotelimiz, bu yerda mana bu yerda bo'llarimiz, bu yerda mana nomini esdan chiqarib qo'ydim. Kim nomini bilsa yozib yuboringlar, men o'zim uchun zamikka qilib qo'yaman. Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Bu yer mana zinalarimiz orqali tushib keldik. Bu yerda bitta xonamiz bor. Mana. Albatta xonalarning sonini ko'paytirish uchun podvalni ham to'liq podval qilingan. Podvalda juda ko'p ustunlik tomonlari, uyga foydali tomonlari ko'p va bizga telefon qilganlarning ko'pi ham, ya'ni podvalda bormi deb so'rashadi. Albatta mana sizlarga podvalli uyimiz. 17 sotuv maydonda Yunusobod tumani Usta Shirin mahallasida Malika bozorining ro'parasidagi mahallada joylashgan 5 ta xonadan tashkil topgan podvaldan tashqari va oshxonadan tashqari 3 ta uyindan tashkil topgan binomiz 210 mingga so'ralyapti. Albatta bu uylarimiz tez sotilib ketadigan variantlardan. Telefon qilib sotib olsanglar bo'ladi. Pastda nomer qoldiraman. Barcha bilmagan, tushunmagan savollaringiz bo'yicha bilib olsanglar bo'ladi telefon qilib. Hurmatli mijozlar, Uy Bozor TV kanali sizlar uchun xizmat qildi. Albatta like bosishingizdan so'rab qolamiz. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Bu mehnatimizni sizlardan natijasini ko'rishni xohlaymiz. Albatta qo'llaganingiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.